Tanlov ishtirokchisi Toshkent tibbiyot akademiyasi bolalar, o'smirlar va ovqatlanish gigiyenasi kafedrasi professori, tibbiyot fanlari doktori Shayxova Guli Islomovna. Nominatsiya nomi: tibbiyot sohasidagi eng samarali innovatsion loyiha. Loyihaning nomi: bug'doy kepagi, pektin bilan lyuks. Loyiha muallifi Guli Islomovna tomonidan bolalar va o'smirlardagi semizlikning profilaktikasini takomillashtirish bo'yicha taklif va tavsiyalar amaliyotda joriy qilinmoqda. Semizlik holatini oldini olish, oshqozon ichak faoliyatini yaxshilash, xolesterin, shlak va toksinlarni organizmdan chiqarib yuborishni ta'minlashga qaratilgan bug'doy kepaklar pektin bilan lyuks hamda past energetik qiymatga ega oqsil, vitamin va mineral moddalarga boy milliy taomnoma ishlab chiqildi. Birinchi marta respublikada yangi ishlab chiqilgan ovqat mahsuloti bug'doy kepagi pektin bilan lyuks uchun texnik shartlar sog'liqni saqlash va gostandart tomonidan tasdiqlandi. CS 009 09 053 01 hamma aptekalarda xarid qilish mumkin. Biologik faol qo'shimcha bug'doy kepagi pektin bilan lyuks o'zining ozuqaviy va quvvat qiymati bilan ajralib turadi. Bug'doy kepagi tarkibida bug'doy kepaklari ko'rsatkichlari ustunlik qilib 95%gacha. Uning retsepturasi tarkibida foydali xususiyatlari ma'lum bo'lgan va keng isbotlangan ayrim o'simliklarning zira, makkajo'xori o'zagi bilan kokillari, shaftoli barg toron, arpa bodion mevalari, qizil miya ildizi bo'lishi bu mahsulot biologik qiymatining yuqori bo'lishini ta'minlaydi.